Do you have NHS number? NHS number? Is that my Wi-Fi password or Netflix login? Ha, boshida hammamiz shunaqa bo'lamiz. NHS GP raqam hammasi boshni aylantiradi, to'g'rimi? Salom hammaga. Men Laylo. Buyuk Britaniyada yashayotgan oddiy immigrant va har kuni bu yerdagi yangi sog'liqni saqlash sirlarini o'rganayotgan ayolman. Bugun sizga Buyuk Britaniyadagi eng ko'p eshitiladigan 3 ta so'z haqida aytaman. NHS, GP va do you have your NHS number? Xullas, NHS degani National Health Service, ya'ni Buyuk Britaniyadagi davlat sog'liqni saqlash tizimi. Oddiy qilib aytganda, NHS bu sizni dori, doktor, analiz va hatto tish og'rig'idan qutqaradigan tizim. Endi GP haqida aytsak, GP bu General Practitioner, ya'ni sizni oilaviy shifokoringiz. Agar sizni isitma ushlasa, tish og'risa yoki shunchaki menga choy tavsiya qiling desangiz ham, birinchi boradigan joyingiz shu GP bo'ladi. GP sizni NHS tizimiga kiritadi, kerak bo'lsa boshqa mutaxassisga yuboradi. Endi eng muhim qism NHS raqami. Bu sizning tibbiy ID raqamingiz, ya'ni NHS sizni ism bilan emas, shu raqam bilan taniydi. NHS raqamini olish uchun GP bilan ro'yxatdan o'tasiz. Bu jarayonni hozir onlayn ham qilish mumkin. NHS saytiga kirib, yaqin GPni topasiz, formani to'ldirasiz va bir necha kundan keyin sizga NHS raqamingiz SMS yoki pochta orqali keladi. Qisqasi, bu raqam sizning Golden Ticket to Free Health Care. Uni yo'qotmang. Agar yo'qotsangiz, keyingi safar doktor so'raydi. Who are you again?